Ukrainadagi so'nggi vaziyat. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Market'tan yuklab oling. Ilova salkasi Apisaniyada. Ukrainadagi maxsus harbiy amaliyotning barcha maqsadlari kun tartibida qolmoqda. Dmitriy Peskov. Vengriya Ukrainaga qurol yetkazib berishni va uni o'z hududi orqali boshqa davlatlardan olib o'tishni rejalashtirmayapti. Bosh vazir devonining rahbari. Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibi Aleksey Danilov Kreml bosqin boshlanganining 1 yilligi munosabati bilan muayyan voqealarga tayyorgarlik ko'rmoqda. Chunki ular diqqatga sazovor sanalarni yaxshi ko'rishadi. Belarus va Rossiya bir qator neft va gaz masalasini kamida 3 yilga hal qilishdi. Lukashenko. Davlat Dumasi ma'lumotiga ko'ra, Rossiyada harbiy xizmatga chaqiruv yoshi shu yilning bahorida 30 yoshgacha oshirilishi mumkin. Hozirda bu chegara 27 yoshni tashkil etadi. Germaniya kansleri Scholzning Ukrainaga patriot tizimlarini yetkazib berish bo'yicha qarori AQSh davlat rahbari Joe Bidenga bog'liq. Politico nashri. AQSh va uning ittifoqchilari Rossiyaga qarshi yangi cheklovlarni muhokama qilmoqda. Ular neft mahsulotlariga cheklov joriy etish niyatida. Norvegiya hukumati Ukrainaga 10 ta vaqtinchalik ko'prik jo'natdi. Ukrainaga Norvegiya davlat avtomobil yo'llari boshqarmasi tomonidan ko'prik parchalari ortilgan birinchi yuk mashinalari yetib keldi. Rossiyada o'q-dorilar tugab bormoqda. Rossiya mudofaa sanoat bazasi o'q-dorilar tanqisligini yengib o'tishga qodir emas. Shu tufayli Rossiya uchun 2023 yilda Ukraina sharqida hujum amaliyotlarini qo'llab-quvvatlab turish muammoli bo'ladi. Bu haqda Amerikaning urushni o'rganish tahlilchilari ma'lumot berdi. Tahlilchilarning qayd etishicha, Amerika va Ukraina mansabdorlarining 10-yanvardagi bayonotiga muvofiq, Rossiya artilleriya o'qlarining bir kunlik tezligi 75% ga kamaygan. Bu 2022 yil 24 fevraldan buyon eng past ko'rsatkich hisoblanadi. Hisobotda taxmin qilinishicha, Rossiya qo'shinlari o't ochishlarini kamaytirishiga yetkazib berishlar hajmi qisqargani sabab bo'lgan yoki ehtimol ular o'z taktikasini qayta ko'rib chiqmoqda. Ukrainalik fotosuratchilar Solidar shahrini suratlarda namoyish qildi. Fotograflar 2 hafta oldin Solidarda vaziyat butunlay boshqacha bo'lganini ta'kidladi. Xususan, odamlarni evakuatsiya qilish imkoni bor edi. Hozir shahar jahannamga aylangan. Shahar uchun shiddatli janglar davom etmoqda. Dushman o'zining minglab qo'shinini o'limga tashlamoqda. 2 hafta oldin sherigim bilan men shaharda bo'lganimizni va hatto odamlarni olib chiqqanimizni o'ylash g'alati. U yer hozir 2-chi jahon urushi haqidagi filmlardagi kabi do'zaxga aylangan dedi fotosuratchi. Vladimir Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, Kiyev NATO'dan Ukraina uchun ochiq eshiklar haqidagi bayonotlardan ko'ra ko'proq narsani kutmoqda. NATO'dagi hamkasblarning Ukrainani qo'llab-quvvatlashi, ochiq eshiklar haqidagi retorik ko'rinishdagi qo'llab-quvvatlash Ukraina uchun yetarli emas. Bizga ochiq eshiklardan ko'ra olg'a qadamlar kerak dedi Zelenskiy Lvovdagi matbuot anjumanida.